Bu tarafimiz аэропорт полоса dan kelish, yana bu 9 этаж li дом dan o'tib, qizil televishka bor, shuni vishkini qaptalidan kirib borasiz. Shitni ko'chasi. Shitni oldindan o'tib, shu ko'chada. Bu tarafimiz amfiteatr. Toza solingan amfiteatr. Dokumentlar 100% taq bo'lgan joyni reklama etadikmiz. Assalomu alaykum, baraka turk kanali obunachilari, hammangizga xayrli kun, kuningiz xayrli va barakali bo'lsin. E'tiborlaringizga aynan shu ko'rib turgan joylaringizni reklama etajakman. Umumiy yer maydoni 8 sotix. Ko'chani ko'rishlaringiz mumkin. Mahallada aholiga hujum. Gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Aeroport полоса da ориентир. Yine gazni счётчик turibdi, свет dan ham muammo yo'q. Shodlik mahallasida yana shu joy sotiladi. Yine bu yerda bir ayna, yana ikki, yonida ikki ayna. Bir darvozadan shu joy qaraydi sho'ra. Keyin bu yerda ochiq ход, bu joyga qaramaydi. Arg'i joyni ход i bo'ladi u. Пожарный ход. Sezar натяжной потолок bilan uyingiz yanada fayzli, yanada ko'rkam. Baraka Turk kanali nomidan murojaat qilsangiz 5% chegirmaga ega bo'lasiz. Hozir joyni ichini qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tamiz. Videoga birdan like bosing, tanish bilishlar yana shu videoni tashlab qo'ying. Bu yerda dalan, dalanni eni 4,27 dalanni eni. Keyin bu yon tarafda bir qat joy. Ko'rib turganlaringizdek. Uzunligi 7 metr. Eni 5,25. Og'ochlarni ham ko'rishlaringiz mumkin, baquvvat etib ishlangan. Mana o'ris og'ochlari ajoyib qo'yilgan. Fundamentlarini ham gap bo'lishi mumkin emas. Baquvvat etib qo'yilgan. Og'ochlardan gap bo'lishi mumkin emas, hammasi o'ris og'ochlar, yaxshi og'ochlar. Keyin bu tarafda bir qat joy. Eni 4,32. Uzunligi 5,19, 5,20 ekan. Keyin bu tarafda bir qat joy. Bu yer oshxona. 4 metr. Eni 4 metr. Uzunligi 5 metr. Bu yoqda sanuzelleri. Oynasi ham bor ekan. Bu yerni og'ochini ham ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerniki ham yaxshi etib ishlangan. Bu yer ayvoncha. Ya'ni fundamentlarni ajoyib etib ishlangan. Fundamentini вообще gap bo'lishi mumkin emas. Baquvvat etib qo'yilgan fundamenti. Bu yon tarafda bir qat joy. Bu yerda ham og'ochlar ajoyib. 3,92. Yeni uzunligi 5 metr. Bu yon tarafda bir qat joy. Yeni 5,24. Uzunligi 5,58. Bu yerdan og'ochlarni ko'rishlaringiz mumkin. Deb ishlangan qamishlar ham qalin etib yoyilgan. Fundamentning davraklari ham ajoyib etib baquvvat etib qo'yilgan. Demoxodlar qo'yilgan, chorvoq tarafiga aynalar qarab turibdi, katta-katta aynalar. Hozir chorvoqni ham ko'rsataman. Ina bu пожарный ход qo'ng'ishlar tarafga qaraydi. Bu joyning chegarasi shu chetinacha. Ina bu chorvog'i. Umumiy yer maydoni 8 sotix. Bagi chetdan ana shu fundamentgacha. Ari chet ham shu ari joyning nasinacha, chetinacha. Katta yer. Gazi, свет i, suvi hamma narsa bor. Ko'cha taraflari полный suv olgan. Somon suv urilgan. Narxina keladigan bo'lsak, narxi qadrli yurtdoshlar 39 000 dollar aytilib turibdi. Egasining nomeri videoni sarlavhasida yozib qoldiriladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Egasining nomerini topmasangiz kommentariyada nomer, telefon nomeri deb yozsanglar, men javob yozib qo'yaman обязательно. Videoga birdan like bosing, aeroport полоса dan joy olaman deb degan tanish bilishlar, ana shu videoni tashlab qo'ying, hozir manzilni qo'ldan kelsa tushuntirib o'taman.